Assalomu alaykum aziz ko'rmanlar. Tangirtaq san'at programmamizning yangi son orqali sizlar bilan yuz ko'rishganligimdan intayin xursandman. Men program riyosatchisi Ramila Aysan. 90 yillarning oxiri 2000 yillarning boshlarida bir mahal yuqori ko'tarilgan VCD film ishlash qizg'inligi bilan Uyg'ur televiziya teatrchiligiga nurg'ulg'an esli asarlar qo'shildi. Biz bugungi programmamizning ekran sahifasida mana shu filmlar ichida xalqimizning yoqtirib ko'rishiga noil bo'lgan 2000 yil ishlangan Omad va Qiyomat nomli ikki qismli televiziya teatri va mushu filmdagi bir qism ijodiyatchi va aktyorlar bilan qisqacha suhbat etib bormoqchi. Assalomu alaykum mehmonlar. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Bizning bu oshxonada aroq ichishga bo'lmaydi. Zamuğu qanqıca işip kirgendim olmasa. Özü sizni görüp zehir olsun işkim kilovatından ha. Asmınında ay bulup cimi alemni ten kösem. Biyalında çay bulup ne? Kolunu tak. Ha? Kerimini tuymagan. Ümidin sana. Araklı ben isem sen mes oldun lan. Sen işlemci bir çöpçü ol bu ya da. Nime? Diyet yola. Sen aşkanık emez. Kuşkanığı basan oğudek. Tez yok al. Mübarek olsun ayalınız oğultuğudu. Nime? Acep yaxşı, barakallah. Rahmet sizge doktor. Ben hazırlıkça bunda hoş haberini anlap bakmaptı keme rahmet. Qanchalik keltirmiz? Mağla tul xotunun kurğun lazım emez. 5 kilodun 10 kilo uça. Yengili mal keltirdik. Unchilab bunu qanday hal qilamiz? Yetkiş qarzilinglar. Hozir qarzar bo'lishmi jur'at, shijoat, mardonlik hisoblanadi. To'g'ri. Mush kunlarda qarzar o'qilib maqtanayotganlarmi oz emas. Nemish bo'ldi bolam? Biroz bo'zak etdimi? Yo'q, opa. Nemish bo'ldi? O'qimayman. Nemishqa? Pulli deydigan o maktab. O'tgan hafta 50 qo'y bergandim. Bugun yana 80 qo'y evkilislar deydi. Sening xizmating bo'lmasa, pulni nereden topsa? Şunu o'qimayman. Canım bolam. Opa. Ha, xo'sh qani. Ha, qani, ilinglar. Ha. Ha. Bilsen o tehi tünügülla tötünün bir ettim. Tepsem tahtittirgidek kıraşı gittim aka unda kımma. Buni o'zingdingku. Programmamiz orqali sizlar bilan yuz ko'rishganligimizdan intayin xursandmiz. Bu filmning ssenariysini yozgan va rejissyorlik qilgan kishi bo'lsa, Xinjiang Unsi nashriyotining muharriri, dangliq shoir va yozuvchi Abdurim Abdulla apandim. Abdurim aka xush kelibsiz. Amdi nurg'un kishilar siz yozgan Tilak Atlan nomli shu fasodli she'rlaringizga ishlangan o'chmas naqshlarni intayin yaxshi ko'rib anglaydi. Shuning bilan birga siz yozgan hikoyalarni, povestlarni intayin yaxshi ko'rdi. Lekin nurg'un kishilar sizning ssenariysini yozib film ishlaganligingizni bilmasligi mumkin. Unda xosa oldi bilan shu kan ko'rmanlarimizga shu filmning ssenariysini yozish va rejissyorlik qilish jihatiga ishlarni bir so'zlab o'tamsiz. 1999 yılı başı gerek. Merhum kaynapam Rana Khan bana bir lotereya bildi verdi. Abdirim bugün şuna kapat çıkıp kaptırmış biletlerini. Bir körüp baksanız dep. Ben badım. Bırak o numara yakın mı gelmepti ben begen biletke. Lakin şu çağda bir xiyal kallamdan geçti. Bugün eğer kapat çıkıp kalsa yüzüne çimen koy. Bunu kaynapamdan nakbir tutsam bilmeydi eken bu ayağım. Dep oylapla bir vapasız, insafsız, bir aşköz köyoğulunun selbi obraz hayalini geçti karam. Şunlarla bu bir tragediya asıl oldu. Bir neçe gün ötüp bu senaryosunu yazdım. Senaryosunu yaxşı yazıldı. Keyin bir iki obra davayem vallahi kösettim buna. Kösetsem buna senaryonu görüp başka iş koşuptu. Keyin paranlasak. Qarasam bu bazı komediyaga aylanib qapti bundan keyin. Voy bo'lmadi bu sizlar uqmaydigansizlar bu filmning xarakterini. Deb ularni qaytarib olib televiziyaning operatori Jur'atga ko'rsatdim. Ko'rsatsam, asi nahayat hayajonli kirib chiqqaniga, voy Abdurim
bu qattiq pishiq ezilibdi, buning davyan ketmaydi, o'zingizni qiling bu ishni. Dedi. Shuning bilan rejissyorlikni o'zim ishladim. Yana bir masala bu yerda endi. Rejissyorlikni o'zim ishlash jarayonida rol tanlash to'g'ri keldi. Men shu chaqda oilam opera maktabining ichida. Bütün danlıq artistlar mening xulim qo'shnilarim. Shularni tanlasam bo'ladi. Biroq birisi filmning rolchilari yangi bo'lsin deb o'yladim. İkincisi bir oilaviy xotira bo'lib qolsin deb o'ylab, asosan marhum Munavvar avloddan boshqa asosiy rolchilarni o'zimning tuqqanlaridan, inim va o'g'limdan tanladim. Filmdeki başrol Kameranın rolunu oynayan Kuşlar Avlumet, benim bir tukan akım Avlumet'in oğlu oldu. Kameranın oğlu olan Merdan, benim şu çağdaki 11 yaşındaki oğlum. İsmi Merdan oldu. Munavvar Avlumet'in anası olan Amine degen ayal, hazır ayalım Gülsüm'ün acısı kaynak için oldu. Amine. Amine tükep gitti. Hem şu rolda yaxşı bir rol algan bir ayol var. Bu Kuşlarning apisi Asim Edem. Akamning ayoli. Aksu Sanatmekning o'z vaqtidagi danliq dram artisti bo'ldi. Qo'shimcha rollarda bizning tuqqanlardan bir necha odam qatnashdi. Shuning bilan bu film herhalde men o'ylagandan yaxshiroq chiqdi. Bo'libmi? Aş oğlum Merdan 11 yaş vakti qanday o'ynadi deb dergiman rolga salsam bu bola men o'ylagan nechasi yaxshi o'ynab berdi. Boshqalar hayron qildi. Bugun bu o'g'lim shepet kelamay qoldi, xizmat aldirishib qilib. Shunday ishlangan film bo'ldi bu. Xudo xohlasa shu sizning ham tunji qitimliq rejissyorlik qilgan bir filmingizda shu jarayonlarda qiyinchiliklar bo'ldimi? Ham ssenariy pishiq bo'lgandan keyin rejissyorlik jarayonida qiynalmadik. Birisi rolchilarimni yaxshi o'ynab berdi. Moslashdi. Rolchilar moslashgandan keyin bu Davyanga, Abdurga qiyinchilik his qilmaydi ekan. Rolchilar ham bo'lib qolsa, qayta keldi, o'g'izlagan gap. Bularma başrol oynagan Kameranın rolunu algan Kuşlar, danlıq drama artisti. Munavvar avlod bo'lsa bu bizning necha qatim kinoga başrollik qatnashgan danlıq ovoz artisti. O'g'lim Merdan kichik bo'lsa yaxshi o'ynab berdi. Shunday bo'lganda menga ancha egri kelmadi. Şu artistlarni tanlashdingiz, siz bir yangicha usulni qo'llanibsiz. Shu vaqtida endi hammalar san'at oilasida bo'lganliginglar uchun shunday muvaffaqiyat chiqibdi. Mening bilishimcha u vaqtlarda mustaq kinolar ishlangan vaqtida hozirgidek taraqqiyot yo'qda, anonikin mablag' jihatlardimi, hozirga o'xshash mablag' sog'uvchilar pulni ayamay chiqargan bir ishlar yo'q ekan, to'q bilishimcha mablag' jihati uchun oiladan chiqardinglarmi? Mablag'ni o'zim shaxsiy chiqardim. Bizden azıcık pul battı, şu pul yetti. Bir 80-90 ming pul gitti. Filmni ishlash jarayonida sizga bek ta'sir qilgandek bir qiziqarlik yoki bir asdan chiqmagandek bir aslimlar bormidi? Bir mesele ish bor edi. Shu filmni ishlashdan burun Kuşlarga, Kameran roliga bir shimkasni bilish to'g'ri keldi. Magazinda. Bir magazinga bordik. Qo'limda 30 ming pul bor so'ngida. Kimni aldık, kimni pulni berib. So'ng ish pokenishda qaptiq. Shundan kelib, qarasam bizning ag'ini balla, masalan, Ahmadjon Ahtam Erkiniyaz opera maktabiga. Film ishlashning bosh tayyorliklarini, planlarini tuzib turibdi. Kelib bilib qoldim, pul yo'q. Bu cho'ng odam, ming odam kirib chiqadigan magazin allaqachon yo'q pul deb o'ylayman. Sen balla bo'ldi. Film to'xtadi, ishlamaymiz desam, nima bo'ldi deydi. Pulni yo'qotdim. Qancha pul deydi? 40 ming pul desam, Ahmadjon Ahtam ag'inam. Voy bo'ldi Abdurim. Pul yo'q, menda pul bor. Filmni ishlaymiz. Dedi. Deb bo'lib, juranga bir berib qo'yildi dedi. Orliq necha soat vaqt o'tgan? 1 soat vaqt o'tdi. Shaydan bir ishga desa, paranlashib magazinga bordik. Magazin ishkidan kirishimizga bir erkak ayol meni ko'riblar. Voy, talayla deb soldi.
Bir ümit uyg'ondi mendan. Shunda javanga qarasam, so'mka javani ustida turdi. Shunda kirsak, "Ma sening mi?" dedi, "Mening" desam, "Ishi nima bor?" dedi. Allah desam, "Epadi, sirtmishni olsam, ratmagan pul to'zib chiqdi shunaqda." Chiqib pul ko'rindi. "Oyo" dedi. Shal 500 ko'p pulni tanglasam, "Oy" deb u ayol og'il unimidi. Shuning bilan bu agar shu pul yo'qolib ketgan ahvoldimi? Erkinlar Ahmad Ahtan billah film ishlaymiz. Pulni biz chiqaramiz deb shuncha do'stonlik ko'rsatgan. Demak, siz shu do'kon bog'chaliqda bo'ldi, bu pulda umid yo'q deb butun umidingiz o'sib bo'lib ekan sizda. Pul yo'q deb o'ylagandim. Shu do'konda ishlaydigan bir kasbchilar bir oq ko'ngil, yaxshi niyatli kishilar ekan. Abdurimka, amdim shundoq yaxshi ssenariyani yozib, shundoq yaxshi bir televiziya teatrini xalqimizga sunib ekansiz. Unda xos buningdan boshqa yozgan ssenariyalaringiz bormi? Men asli bizim shoir. Ben ko'proq she'r yozdim hayotimda. Undan sırt hikoya, povest, o'chiriklar yozdim. Undan netice qozondim. 90-yillarda bu sinallığı asablar umumlaşmagan bir çağda bir hikaye yazdım. Keçür ana deydiğen. Onu yazışım şu çağda Tarım Jurnalı'na AKK'nın bir yılın içinde 3 hikaye ilan kılındı. 3 hikayenin mezmununda bir yüzsüz vapasız kelin var yani. Bir jigit Janı Şinjan'dan Ürümçi daşı okuş geldi de okuş bitirip Ürümçi'de hizmet kıldı da keyin şehrin öldündü bu jigit. Atansı izdi. Keyin bu atansı jigitni yo'qlab kelsa bu kelin qaynısını itiraf qilib unamaydi. 3 hikoya o'xshash bir mezmunda. Şan men Ürümçi'de qilib qoldim. O'ylanmagan vaqtim, "Voy, men o'ylansam Ürümçi'dan. Men shunday bir Ahvolga uchramanmi? Ahvolga uchrab qolar, nachar ayol deb qolarmanmi deb ansirab, yo'q. Shahar qizlarining hammasi unda nachar bo'lmaydi deb o'ylab, bir vafodar yaxshi kelinning obrazini yozgim keldi. So'ng kechiranda bir hikoya yozdim. Tarım Jurnalı'na e'lon qilindi. Ta'siri yaxshi bo'ldi. Radio stansiyasi buni qayta taklif bilan anlatgandan keyin televiziya stansiyasining o'z vaqtidagi rejissyori Nijat Niyaz. Abdurmishni biz ssenariy qilmaydimi dedi. Hikoya o'zimni bo'lgandan keyin oqshomda bir 10 necha betlik ssenariy yozdim. Yazib shu alaqani balla 5000 koy, 10 koydan pul tashlab bir 50 minglik pul yig'dik. Shuning bilan bir qismi film ishlendi. Film ishlanganda men bosh rolni tanlashni Nijatga berdim. Nijat davim bana. Ayal Gülcemal Niyaz'ını tanladı. Ana roliga men taklif etdim. Qarasam, en kelishgan bir momay Zonu kız edimiz, merhum Zonu kız edimiz. Şu rolga bek. Zonu kız edimni tanlayılsam Nijat qo'shildi. Zonu kız edim şu tunji qatim kechirandi ana roliga chiqib, shundan keyin tunilib, qayta ana roliga chiqib ketdi. Şu Kechir ana degan filmni shu bilan televiziyaga biz haqsiz berdik. 2 yıl Xansoç kanalda, Uyruş kanalda Xansoç sisteminin ben jürnim Arslan Abdullah tercüme qilib berdi. Xansoç kanaldan berdi, Uyruş kanaldan berdi. Yılgıç köygeller şu filmni unutmay o'zdi. Yili hamma mayli cho'nglar bo'lsin, kichiklar bo'lsin, intayin yaxshi ko'rdi. Hamda shu filmning eng ta'sir qilgan mazmuni bo'lish bilan birga tang o'rinda naqshinimi shunchalik yaxshi ko'rdi. Ash naqsh tekstini o'zingiz yozganmi? Naqsh tekst mening emas. Ko'plar shu Abdurrahman deydigan. Bunun naqsh tekst mening emas. Dastlabdan bir turpalla bir naqshchi bola o'qigan naqsha bor. Janada deydigan. Lekin film ona yaxshi tushgan. Bak tushgan, ha. O naqshni Nijat Niyaz bizni tanladi. Ondan keyin yana bir film ishladim. Bayavandek podshoh deydigan. Ondan o'g'lim Mardan shu 13 yosh vaqtda bosh rol oldi. Filmni bitirib 5-6 yil bo'ldi. Tatmamda turdim. Bazasamadыңlar. Ha. Bazasamadыңlar. Sebep film o'g'rilaridan anzirdik. Ha. Odatda bir velosiped o'g'irlagan o'g'rini qonun jinoyat javobini surishtirdi uniki.
bir film deganning necha 100 ming, necha million tutadigan narsa bu. Birimiz vaqt emgak ketadi. Film bozor senlik bo'lguncha o'g'irlar marab ketdilar, uni o'g'irlab nashr qildi. qonus nashr qilib o'zlari. Qonus kirim qiladi ekan, pul topadi ekan. Lekin yilgacha bu madaniyat bozorlarini boshqarish o'rinlari, qonun o'rinlari bunga e'tibor bermadi. Masalan, 2000-yillarning boshlarida nimadan Urumchida haftaga bir yangi kino chiqdi. Keyin qarasak bu o'sha Doban ancha chiqib emas. Keyin Dobanchilar ko'payib ketib, o'g'il ko'payib ketgandan keyin bular mablag' solishga qo'rqib qoldi. Mablag'ning izi chiqmadi film ishlagan bilan. Menda hozir ishlasam ishlagida bo'lgan 4-5 ssenariy bor. Yaxshi ssenariylar. Ishlayapman. Ishlab qo'yganni bozorga solamadim. Biz nurg'un film ishlaydigan bolalar bor. Şehrimizde, Otmur ayında. Şu Doban işinden ensirep bu film işler bazarımız biz özgürlükle kriz kuruş geldi. Bizden kendi körülmelerimiz söhbetini köyenliğin keyin belki bu vaxtda azraq o'ylashi mumkin, qonun organlarımı mush masalani texmo ching tutish kerakligini o'ylashi ham shuning bilan birga har bir ko'rurman bo'g'ichi, har bir san'atkor bo'g'ichi mush ish ustida yaxshi bir yo'lni tepishni cho'qim o'yildi deb o'ylayman. Unda siz yozgan she'rlarni men tayin yaxshi ko'ramiz, she'rlaringizga ishlangan naqshlarni men tayin yaxshi ko'ramiz. Mush jihatdimi yana davomli naqshchilarimizga yaxshi she'rlarni yozib berishni shuning bilan birga o'zingizning yozgan she'rlarning bir ijodiyat kechiliklarini o'tkazish to'g'risida bir plan qilib baqdingizmi? Uni plan qildim. Men bir şiir toplamı 3. çıkardım hazır. Ben bir diplomasiya işleş xiyalım var. Şiirlerini tanlap. Ben idarenin pisiciga çıktım. Ben 30 idarede yalnız edebiyat terlik işledim. Bunun yolunu yaxşı bileme. Tecrübem var. Ben işlegen yazgan naqshlarga, işlegen tekstdagi she'rlarga işlegen naqshlar hali ko'p. Shuni jamlasang bir oqshomga yetdi degan. Uni o'ylashib o'tirdim hamda. Yaqinroq pensiyaga chiqdim. Buni asta-asta qilmay Xudoyim bursa. Demek şu sizden yaxşı ko'rgan asarlarimizning davomlashishini biz unutib qolmaydigan yaxshi xotir sifat saqlanib qolishni hammamiz orzu qilamiz. Buning keyingi ishlaringizga texmo uftixlar yor bo'lsin. Filmdagi baş rol Kamran obrazini yaratgan artist bo'lsa, Şinjan san'at yurti opera teatrining tanliq aktyori va naqshchi Xushtar Ablimid. Xushtarga xush kelibsiz. Xush bulduk. Siz bu filmda Kamran obrazini, ya'ni yaxshilikqa yomonlikqa aytiradigan bir nomard obrazini yaratib ekansiz. Unda bo'lsa, oldi bilan mush rolga tanlanish jarayoningizni, andan keyin mush rolni o'ynash jarayoningizni bir eslab o'tamsiz. Bo'ldi. Men shu san'at hayotımda nurg'un dramalarni o'ynagan uchun, muzikalik drama, usullik teatr, muzikalik teatr, bir 14-15 tagi yetidi. Şu Uncham, Qisas, Lutfullah Mutallib, Tanshan o'g'li deymiz. Mo'ljartaq bo'rallari, ajoyib to'y, aldangan aqida, qatorliq nurg'un dramalar bor. Dramalarning ichida yana shu bizning opera teatri o'ynagan dramalardimi? Aman Nisaxon, ikkinchi qatim yana Uncham, qatorliq nurg'un dramalarga da yaxshi rol o'ynab chiqdim. Ham o'zimga bergan rollarni rejissyorning talabi bo'yicha o'ynab chiqdik. Bu jihatda mening azroq asosim o'zimning kasb shu bo'lgandan keyin kino teatrlardimi shu nurg'un rollarni olgan. Rol ilishchat faqat qiyinchilik yo'q. Qiyinchilik yo'q deyman o'zimga. Endi rolni bir kitobni bergandan keyin buning chuqum kitobning shu obrazning xarakterini o'ylab, uni o'zimizning ijodkorligimiz bo'ldi, ijod qildigan gap. Bu jihatda endi uzun yillik artistman. Shunday bo'lgandan keyin bu jihatda qiyinlik yo'q deb bilaman. Qiynalgan yerlarim bor. Ba'zan bir filmni boshlash jihatdan oldiganlik tayyorlik ishlarda bize igizbes bo'lgan ishlar bo'ladi. Hamda bu normal ahvol. Hamda bu shu
Ahmet Kıyamet'ten ibaret şu televizyon teatrı baş tayyorlash jarayoni, ishlash jarayoni deymiz. Şu rollarni taqsim qilish jarayonida bu xabar menga keldi-chu. Bu rolni talashgan artistlar intayin ko'pdi. Chunki yaxshi rol bo'lsa, yaxshi rol bo'lsa, hammadan men o'ynasam deydi-ku. Shuning bilan bu Abdurumkam yozgan tursa, bu mening tog'am tursa, chuqur menga burdi, menga ishindi, yaxshi o'ynab ketishimga ishindi. Deb degandek o'zining ko'ngildagidek bu rolni siz o'ynaysiz. Men bilaman burun rollarni yaxshi o'ynagan deb bu rolni kitobni menga berdi. Bergan kitobni qo'limga olsam, bu shunday bir obraz ekanda, salbiy obraz. Bu ham 5-6 xil xarakteri bor obrazning. Boshda intan yaxshi bola bu. Bir Yezidin cho'ng shaharga berib, o'zining kunni elish istigi bilan Urumchiga kelgan bir ko'rinishlar bor. Kelib bu yerda shu qo'saq osh qilib, nima qilishni bilmay bir yaxshilik qiladigan bir yaxshilarning oldiga uchrayman-da, men bir oshxonadagi bir kichik oshxonaning xo'jayini. Shu yerga tomoq yeyib kirish jarayonimda nayt mening shu obrazim shunday nayt g'arib ishim yo'q. Yani pulni chiqarmaygan shunday holatda shunday şu pulning tomoqning bahosini so'ramaydi tomoq yeydigan bir ko'rinishim bor. Azroq yuqori bo'lgandan keyin qushlar qo'limdan tushib ketib jim tavis o'tirib ketaman. Sen bu xo'jayin meni uqib qoladi meni. Qandoq beyaram bo'lib ketganligimni. Deb shuning bilan buningdan boshqa yana tomoqlarni oldimga elib, nayti shu tomoqlarni huzurinib yeb, ajna boshlandi bu ko'rinish. Buningda bu tarafdagi birinchi bosqichdagi xarakterim shundoq. Keyin meni yaxshi issiq ko'rinib qilib baliq bo'ldi. Endi bir ko'rinishlar bor. Yo'qlik bo'ldi oraliqda Cho'lpon bilan shu xo'jayinning qizi. Buning bilan ko'rishish, buning bilan aloqa, u yerda men nurg'un uchoqlarga o't yoqib, mehmonlarni kutadigan bir ko'rinishlarim bor. Buningda endi men shuni qilib boqmagandan keyin biza tamtlash bo'ldi. Men bundoq ekan deb asta-asta tabiiy holatda bunu qilib ketdim. Keyingi ikkinchi o'zgarishda lotereya chiqib qilib, biraqlam xiyolim o'zgardi meniki. Tez o'zgarib to'xta deb u lotereyaningki chiqqan pulni demayli chiqmabdi debla. Arlıqda yama yolu qarab, men jamiyat bilan aloqalashiman, aralashiman, og'inam ko'p bo'ladi. Keyin xo'jayin bo'laman, do'konlarni echib, kiyim-kechaklar o'zgarib, yani bir xato bir yo'llarga men qolaman-da endi. Istiljet azroq bir narsalar bor u yerda, ko'rinishlar bor. Yani u bir obraz, yani bir obraz aqliga vayron bo'lish qarab mangdigan gap, tamoqlarni elib setib chekib degandek. Oxirida bola o'yimi vayron bo'ldi. Oxirgi ko'rinishda shu tragediya ulab tugaydigan. Yana mening burungi ayolim shu tuproq boshiga chiqib, balamni elib, gullarni qilib, qo'yib, o'sha tavab qilgan bir ko'rinishlar bor. Demak, necha xil o'zgarish? Necha xil xarakter bor endi. Odatda qo'limdagi musiqalarni setib, shu sen chiqqaningizda ardochozda ishildi o'qib bilimni. Endi bu yerda shu girimmi nimasi yo'q-da, shu faqat yomg'ir patqoqlik yo'llardim shunday qilib line epli biz bu shunday ishlayotgan film hamda bu. Epli yuz ko'zdagi sugapli hamda muqim bir girimchik uchoqda aldirashlikda uni qilamiz. Qilqindek Abdurumkam degandek pullarni tashlab qo'yib film to'xtadi degan keyin alliqallar deb bir-birimiz bilan g'ijildishdigan. Shunday ishlarmi bo'ldi. Bu normallik bo'lamdi. Hatta film ishlash jarayonida ovoz og'aga o'zim bilib kirdim Qur'on. Ba'zi rejissyorlar ovozga aralashmaydi. Ovozning filmning xarakterini o'zgartiradigan narsa bor. Ovoz to'g'ri bermasa. Hatto biz qushlar film rol o'tida men burun rejissyorlik qilgan odam emas. Öpüşörədik ayran qıldı. Məsələn, quşların alığı yaxşı vaxtları yoğandı. Satı vaxtları. Aşkınlığa birdən un tuşuydu, birdən göç tuşuydu, birdən su tuşuydu. Aş görünüşdə bir görünüşü var. Bir xalt unni velosipedin kayniga qo'yib, aşkınlığa un ekildi bu. Qarab tursam, velosipedin putuna ağı gelib düşdü bu. O quşlar bo'lmadi, nemiz bo'lmadi deydi. Ağınız un var. Bunu atlap düştünüz bombaydı. Hatta
Valdemar deydi. Aldınız aklınız unva. Tutne velosiped aldın hep şu. Onun attıman. Sen o bu nazik bir işkene bu baba işte. Doğru. Kendin bir put koşuna velosiped aldık hep ben. Çapını görünüş bu. Sen yani koşuna Aldın aldın. Hem de akın ilan. Koşuk tuttik besi bulmaydı kuşlar. Sen Abdurrahim gitti de demek film işleşti başından nazik halkla köp şuraya diken. Turmushdagi narsa yine tabiiy bo'lmasa. Mesela şu kuzunun bir bilimide bir artist taqdirden tushibla restorandan konu jumayla Su ichida. su içip etdi bütün halkın fikri çıklaşadı. Bu qanday su içip oldu bu. Biz Müslümanlar konu jüvetep çayqap qan su içip balıqandı içken su olgan degan. Keyin şu görünüşne demişler evet de görünüşne. Demek mesela en nazik bellelerge dikkat qilmasa film bo'lmaydi. Şunun bilan bu qatim tövendima yezi xizmetidagilardan al so'rash o'yin amınlıq her şeyde düşüp durumuz şu biz. Hali sırtda uyan koyduğun işler intayin köp. Uçurğanlar şuna deydi o bana. Hali bilirken de Ahmet Kıyamet, bu şayadın çıkan ma şayag bağa uyan koyap. Ula be kapıp çıktı bu filmini görüp. Aldın qatim bana diyen. Şayadın hali tüzük adamlar. Assalamu alaikum deb dedi, va alaykum assalam deb uyan qo'yib keldik deb oldik. Şayadın unda adam çıkmaydı. Dedi, deb turib qoldim. Anda qanqib chiqib, shayni tashlab, oyog'i berib, anda haliqindak ishtabilar shug'ulga adam shayarni chiqmaydi debdi. To'g'ri, shayarni chiqmaydi. Bu taraflardan bizning endi bu to'g'ri tushuninglar, bu bir san'at dedim. Bu film. Siz o sizni ularning xayolida hamda bizning bir shayanig'in obro'yini munosabati va yuzimizni nima qilib qo'ydi deb haliqi buni haliqi tuzlar manda tushungan gap. San'at tushunmagan. San'atni unda nima qilmabdi ular. Matrapni tushunmay, atrapni tushunib. Ben bir jutun ismini almay bo'lmaydi yaşadı. Kaç jutun ismini bir jutun ismini eliş doğru geldi. Qanday bo'ldi Shaya isim geldi. Sen qatnash liniyasi yiroqroq ya bo'lgan ekan. Dolam ijozi var ya. Shayani tanısam hatta adatik adam emas. Biz daha şöyle bazı o'qituvchi ag'indirim Shayalik bo'ldi. Shular xop bo'ldi. Ashlarimiz shunday. Siz boshqa yurtda bilmayman Abdul. Shayatni chiqirib chiqib Shayani chiqib. Abtuzda kelgan Shayarni chiqqan yurim baş. Ketman mo'ziniki bundoq qilib keliblar. Oxirida ish bo'lgan ekan. Bize shunday anda tushunib qopdi-da bular. Xato tushunish. Shayani chiqqancha nas satda yaxshi odam bu. Kamera degan. Biz Urumchiga cho'ng shahar buzdi buni. Shayar buzmadi, shahar buzdi. Muhit. Uni bular tushunmay qoldi. Ondan vaqtim o'yan qo'yilmasak, shu Shayaniki bir kentida o'yan qo'ydik-da, Yapım rayonuniki shu Sayyan Nazarati, Mart Nazaratining xizmat korpusi bor ekan, shu o'yan qo'yib juda Shayada yani bir yozuvchi bir qiz olib ekan. Artistlarga chaqchaq shu kelgan artistlarga chaqchaqda bashimiz naqshchilardan bashimiz, qolganda itot o'ynaydiganlar bor. Üçümüzge çakçak qipti. Bir qizlar chiqib, oxirida bana kelganda, yani şu Ahmet Kıyamet'in gipini dekilmasiya qilib o'qidi bu. Darablimit çakçaq deb so'zlab ketdi. Paraq kulishyotdi. Ahmet Kıyamet deb deydi, Ahmet Kıyamet deb tashildingiz kavi bilan qopoqni deydi. Kavichi demakchi bu, kavi bilan qopoqni. Sizga bizdek artistlar kerak. Benim taşlan kavak ne demdi o, şundak şekilde bir narsa inta keltirip tuttu. Güzel Nurga Abdullah'a üçümüzge şundak. Bir narsa fikirni külüp kettik, bunların isri barken dep. İş qilib bu filmninki xalqlarga bo'lgan ta'siri inta yaxshi bo'lgan o'xshaydi deb bildim men. Shu nurg'un ko'rmalarimiz yaxshi ko'rganligi uchun sizning shu filmdagi Kamran obrazi, andan keyin shu yurtning bir adami degan xayol tabiiy kelib qoldi-da ularning. Anda şu nurg'un ko'rmalar sizni hozir ko'zim Kamran demdi. Kamran deydiganlar bor. Kamran deydi. Anda binolik Şu filmden keyin qarang. Tug'ilgan ko'p bolalar ismi Kamran bo'lib ketdi. Kamran o'zdi. Nima qo'yapti? Kamranniki Chaliqishdagi romanda bir bosh qahramonning ismi bu. Shu ism kelib, o'g'limning ismini Mardan kelmay, Kamran Mardan bo'lsin deb Kamran qo'ysam, shundan keyin kichik bolalarning ismi Kamran bo'lib ketdi. Kamran bo'lib ketibdi. Ondan keyin yana şu taksiga o'tirib qolsamiz so'raydi. Bu da qarab qo'yib siz haliqi bola shu deydi. Men shu qaysi bola desam haliqi
Eliqe deb buydu. Ahmet Kıyamet. Del şu. İşlemez olup kettin bu kino qine depti ben başka cevap verdim. Hazır torda kinolar köp. Torda basqandakilar nurgun Amerikaning kinosini ko'rgan bo'lib ketdi. Anda shaxsiy kinolarni, anda kinolarni burun intan yaxshidi. Hazır ishlab qolsak ko'tamaydi. Hali do'ban deylar bo'lib ketdi. Uning ustiga uni tasdiqlatishmi bir masala bo'lib qoldi. Deb cevap verdim. Ya nakş etmaysiz netice olup ketdi. 2-3 yıl oldu televizorun nakşı beğenmedim. Nakşılar var hazır kıvatımız şu Abdurrahim'in vakti yok tekis yazdığın şu. Benim nakşılarımı asasen Abdurrahim yazdı o tekisini. Tabii yakında bir narsa tayarlık vatkan. Kepti kaçan kılımız deydi. Başlayıyla tekis yazışına CD'nin ki tayarlık koyvatkan. Dedik uçurganlar işine deydi hem de. Tövbelledim hem de şimdi kino şu Ahmet Kıyamet'in ki Keçuran Hanım'ı bile dikenecek bilimlerini. Tesiri intay yaxşı bop diken dep oyladım. Ben de bundak dağdık mandak hakkının imside kalmagan buluş mümkün dep oylagan şu vaxtlarda. Ben bu küçük vaxtımda kögen hem de sizin ısınmaz çıksam ben şahsen şu küçük vaxtımda sizin köge obrazınız esimge keldi. Anan diken sizin nakışlarınızı şu bizden ata-analarımız davridagilar bek yaxşı gördük. Hazır deymizim ekranlarda bek az uçuraydigan bo'lib qaldingiz hamda nurg'un sizning o'zingizga tushliq ko'rmallaringiz bor, tingsharmanlaringiz bor, sizning naqshlaringizni seg'indik. Bundan keyin hamda shu o'zingizningki san'at hayoti degan qanday yaxshi planlaringiz bor? Plan yaqinda shu CD'dan bir CD'ni qilayman, naqsh plastik qilayman. Ondan oldingi qitim qilmish Novruz millarda naqshi bor tayyor bo'lib bo'lgan. Ba'zan naqshlar qo'sh kishilik naqshlardi. Qo'sh kişi o'qigan qizlarni nima qilib bilanmay, ba'zan ovoz tushadigan naqshlar, tushmaydigan naqshlar bor shu. Mayli amibab uslubni jiqrab nima qilgan hozir shu o'zimning xarakteri shu. Shu o'zimizning milliy aralashgan amibab hozir rock, taraq turuq bundan narsalar yo'q. Burun yosh vaqtimizda shuni o'ynaydik. Rock deymiz, to'liq naqshlar. Hozir shu xalqlar bizning yoshligimizdagilar yaxshi ko'rdigan ham yoshlar ham yaxshi ko'rdigan bir necha naqshlarni ijod qilgan naqshlar bor endi yaxshi. Buni birdigan vaqtida shu ba'zan sabablar tufayli idoraning chiqib qoldi ekan yoki sirtqa uyan qo'ygan ishkirga bir yil u yerda uyan qo'yib qoldim. Endi salomatligimizga bilimdan azran qilib qilib 2-3 yil shunday uzilib qoldi-da. Naqshi sahnadagi narsam uzilib qoldi. Lekin o'yanda yana naqshi o'qiyman. Lekin televizorda shu naqshi uzilib qoldi. Qishlarning bir naqshi bor. Şu zaman bana Abdülhamid ana hakkında bir tekst yazıp deydi. Onun adı ana hakkında iki nakşı var onunki. Şu kişi görüp okuyduğun. Kuşlar sen deydi. Bu ana hakkında etemeyen nakşı ne? Dadınız hakkında nakşı ettim. Dadınız beni akam buldu da. Şey akeldim. Dadınız hakkında nakşı etmek nasıl? Ana o dad hakkında yazıp vermem size. Bir nakşı yazsam yaxşı okudu bunu. Ağını zahir bura işlep verdi. Kuşlardan okuyan nakşı en tetiğin şu. Akam ekranға әкелдік акамны. Nakşı okuyan akam rahmetlik. Akam ötken tükep gitti. Rasmi ekranға әкелдік akамны. Yaxşı bir nakşı болған şu. Ama yakında yani bir film işleş xiyali var. Bütün tekisi şu bizden jöndeyen bunun endi. Tekisini yaxşı qıpırdı şu. Ya da görmedi. Bırak ben kalamak vermedi qaram. Ma məsələl qısa qolda. Kalamak vermedi. Sotquşuda qaçqan ekan. Ayının 15 qarangı degan tekstlarni görmedi. Tekstlarni başından hamısı xalq yaxşı görген oyunda oquydigan. Oquşlar emas, adı jiqballı tekstlaydi. Mana Muxtar Bag'rallar bular falan pul deydigan. Nemtizunlar rahmatliklar. Bäsa aldım, bämiz pul demedim ben tekstga. Özünüz yaxşı görgenliğiniz üçün də Şunu his bämdikin deyman. Pul bämigəndikin bana voy almayman dep turdu, lekin bäsam alışım mümkün. Baxtım bämsam çoxum yazmaydı da tekstni. Noğazı sözülüp ketdi. Unda qız aldım bir bizə berəsiniz. Birajım şu Abdurrahim sözü etdi. Şunu tekst ezbemeyman. Bu Ahmet Kıyamet'ten kin özel muqamını işlep filmni iki qismliq. Onun işlep turas. O alıqı özel muqamıga vaqalik kirgizdigan şu. MTV şekildagi vaqalik tijorat muqam tekstida nim bolsa, şu vaqalik bütün Şinjanın amiriga berip ben bir karvandan ki obrazida atdan düşmey bir ay atның üstüde oturup tutturum degan işip başına bolup ketdi at ustaştırıp. At bilen malını elip ayak setip ayaktan ayakka kelip. Ondan keyin başka filmlerge çıkmadık. İdarani xizmatlar ko'proq bo'lib ketdi şu. Şu oyan qo'ydigan ayak mangdigan işler var. Şunun bilen taqışıp qalıb ba'zi işler.
udul kelmay qoldi. Udul kelmaydi. Buldu xushtarkam, sizning naqshlaringizni intayin yaxshi ko'rib, cho'nglar bakrak yaxshi ko'rib anglaydi. Men yaqinda yangi naqshlaringiz chiqmaganligi uchunmi, bizga anglaydigan fursat bo'lmay qoldi. Musha hozirgi yoshlarnimi, cho'nglarnimi o'zingizning davrdosh qurdoshlarini o'ylagan asosda ijodiy naqshlaringizni shu keng tingsharmanlarga, ko'rmanlarga sunishingizni. Undan boshqa shu rol elish jihatdagi talantingizni texim namoyon qilib, mushtaq yaxshi ssenariyalar bo'lsa, yaxshi obrazlarni yaratishingizni chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Rahmat. Filmdagi bosh personaj Cho'lpon obrazini yaratgan artist bo'lsa, hammamiz intayin yaxshi ko'radigan atoqliq ovoz artisti marhuma Munavvar Ablat. Afsus, Munavvar adam ekranda yangrab turgan sehrlik ovozi va mana shunday mehrlik obrazni bizga qoldirib, bizdan vaqtsiz ayrildi. Mushu munosabatda marhuma Munavvar adamga cheksiz seg'inishimizni bildiramiz. Shuning bilan birga bugungi programmamizning yodnoma sahifasida marhuma Munavvar Ablatning san'at hayoti bilan qisqacha tanishib chiqamiz. Bugun qimmatli vaqtinglarni ajratib programmamizga qatnashganliginglardan intayin xushhalmiz. Yana fursatlar bo'lsa, programmamiz orqali sizlar bilan yuz ko'rishga tashlamiz. Sizlarning bundan keyingi san'at hayotingizga, ijodiyatingizga qutlug'lar yor bo'lsin. Rahmat sizlarga. Rahmat sizga. Rahmat. Bir 1980 yıllarning oxiri, 1990 yillarning boshlarida Şinjan televiziya stansiyasi tarjim qilgan filmlar ichida Dedak Izora filmida Ichi yomon, Qarniyat Nigir ayol Roza. Eranbaqqa qaytish filmida Shuhratparast, Agavur, Shallaq ayol Jolidan iborat salbiy obrazlarga voyiq yetkazib ovoz berib, keng ko'rmanlarning yuksak hurmatiga erishgan Qaysar ayol deb nom olgan bir artist bor. U bo'lsa-mu Şinjan radio kino televiziya idorasi, televiziya teatr tarjim markazining atoqliq ovoz artisti, tunilgan aktyor Munavvar Ablat. Munavvar Ablat 1965-yili 8-oyda Urumchida tug'ilgan. 1982-yili o'tir maktabni bitiribla Şinjan 1-iyul to'qimchilik zavodiga xizmatga tushgan. Kichigidilla san'atga ishtiyoq bog'lagan bu qizning ovozidagi tabiiy afzallikni sezgan peshqadam ovoz artistlari 1984-yili Munavvarni yangidan qurilgan Şinjan radio kino televiziya idorasining tarjima markaziga ovoz artistlikka qabul qildi. Ustozlarning minnatsiz ajri va o'zining uzluksiz tirishchanligi bilan kasbga cho'nqur ishtiyoq bog'lab, ovoz berishda o'ziga xos uslub yaratgan san'atkorlar qatoridan o'rin oldi. U ilgir oxir bo'lib, bu markaz tarjim qilib ovoz bergan Arzu, Yangnayu bilan Shavbasay, Qari yuz, Malika Aman Nisaxon, Tangri guvoh, Po'lat qandaq tavlandi qatorliq 10 ming qismga yaqin filmga ovoz berdi. Bu filmlarning ko'pinchisi mamlakat va avtonom rayon darajalik har turli katta mukofotlarga erishdi. Natijada Munavvar Ablat degan ism Tangri-Teg'ining janubiy shimolidagi ko'rmanlarga tunishliq bo'lib, Munavvarmu ismi jismiga loyiq xalqning qalbidagi haqiqiy Munavvar ovoz artistiga aylandi. Onundan boshqa 1985-yili Şinjan televiziya stansiyasida ishlagan Cho'lda Bo'ston filmida Aysham, 1999-yili ishlagan Omad va Qiyomat nomli televiziya teatrida Cho'lpon obrazini yaratib, shundaqla televiziya stansiyasida ishlagan Qurbon Hit, Rozi Hit, Mashrab qatorliq san'at programmalarida xizmatdoshlar bilan birga oz bo'lmagan etotlarni nihoyat turmushli o'ynab, aktyorlik sohasidami xeli ko'zga ko'rindi. Afsuski, Munavvarga chaplashgan mudahish kasal uni necha yil qiynagandan keyin 2007-yili 2-oyning 19-kuni oramizdan elib ketdi. Xalqning qalbidagi artist Munavvar Ablat yaratgan obraz va ovoz bergan filmlarni xalqimiz mangu unutmaydi. Assalomu
alaykum ko'rmanlar. Programmamizning Yosh Cho'lpon sahifasini ko'rishingizni qarshi olamiz. Biz bugungi sahifamizda Xinjiang san'at yurti opera teatrining yosh talantli aktyori, Baxtsizlar nomli televiziya teatridagi Hikmat obrazini nihoyat voyaga yetkazib o'rindab, tomoshabinlarning olqishiga erishgan yosh talantli aktyorimiz Nurmuhammad Samat bilan qisqacha suhbat olmoqchi. Assalomu alaykum Nurmuhammad. Va alaykum assalom. Programmamiz orqali siz bilan yuz ko'rishganligimizdan intayin xusholmiz. Rahmat sizga. Mening bilishimcha siz mushu Xinjiang san'at institutining aktyorlik kasbida muntazam tarbiyalangan shunaqo. Unda xo'sa oldi bilan kan ko'rmalarga o'zingizning san'at hayotini bir so'zlab berasiz. Bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli ko'rmanlar. Men Nurmuhammad Samat. Amaliyotda men kichkimdan san'atni yaxshi ko'rardim. Maktabda o'qish jarayonida sinf yig'inlari va maktabga har xil faoliyatlarda naqsha, teatr degandek narsalarni tang o'ynayotdik. Shu arzuyim bilan 2002-yili Xinjiang san'at instituti aktyorlik fakultetiga imtihon berib o'tdim. Shu o'tish jarayonida bizning hisobda kasbiy hayotimiz boshlandi. Shu 2012-yildan boshlab o'rgangandan boshlab bizningki ustoz muallimlardan Tursunjon Zunun, Maynur Barat, Gulzor Temur, Qiyum Muhammad, Nijat Tursun qatorliq muallimlar bizga o'qituvchi bo'lib dars o'tdi. Shu qizg'inligimiz bilan ularning yetakchilik bilan biz bir tunji qadamni nihoyat yaxshi ilib maktabga kirdik. Maktab kirib birinchi yili aktyorlik elementlarini o'rganib bo'lgandan keyin ikkinchi yildan boshlablar bizning muallimlarningki tanishtirish bilan shu vaqtlarda jamiyatda qizg'in eqiyotgan televiziya teatrlari, masalan VCD, DVD degandek narsalarda shunday narsalar chiqqandan keyin anandan keyin bizni tabiiyki jamiyat yuzinib ketdik. Yuzlangandan keyin o'quvchilar hayotimizdan tuyuqsizlar ham o'qib turib, ham tinchlikka xizmatlar qatnashib turib, bu xizmatlar boshlandi. Shuning bilan o'zimizning hozirgi kasbiy tajribamiz yakunlandi. Shu munosabat bilan maktabni bitirib oldik. Maktabni nihoyatda ko'ngildagidek o'zimizning orzusi bo'yicha yaxshi teatrdan birini maktab bitirish murosasini taqdim qilib, maktab muallimlarining bizni qo'llab kelayotgan do'stlarimiz, ota-onalarimizning oldiga qo'ydik. Qo'yib bo'lgandan keyin buni hammasi nihoyat yaxshi qo'lladi. Shundan keyin maktabdan ayrılib jamiyat chiqdik. Andan keyin yana bir turkum jamiyat o'zimizniki bir cho'qim ko'msak bo'lmaydi. Chiqiblam hamda xizmatning o'rinlashadigan sharoitimiz yo'q. Har xil qiyinchiliklar uchragandan keyin shundan bilan yana bir tajriba ko'rgandan keyin andan keyin hozirgi Xinjiang san'at yurti opera teatriga imtihon berib o'tib, ular rahbarlarning qo'llab-quvvatlashi, bizga bo'lgan ishonchi bilan avval o'zimizga ishonchimiz bor, andan keyin ularning ishonchiga erishgandan keyin hozir rasmiy shu san'at yurti opera teatrining artist bo'lib ishlayapman. Undaq bo'lsa, shu deganingizdan siz Xinjiang san'at institutininki aktyorlik kasbiga qabul qilinib o'qish 2-yildan boshlab ham shu bir tarafda o'qib, bir tarafdan kino filmlarda rol o'ynashga boshladingiz degan gap. Shu fakultetimizdagi qobiliyatli ustozlarning yetaklashida bir tarafdan o'qiyib turib, bir tarafdan o'zingizning rolini joriy qildirib, shu vaqtlarda sizga bir rag'bat bo'lgan bo'lishi mumkin, a? Albatta rag'bat bo'ldi. Buningga eng chong ta'sir ko'rsatgan o'qituvchim Gulzor Temur bo'ldi. Gulzor Temur o'qituvchim shu vaqtda maktabningki biz yangidan bir kino ekran kino ishlash bir darsimiz var. Şu derslikte biz özümüz yazgan senaryo bilan özümüz ishlab buni muvaffaqiyatli chiqqandan keyin buni biz o'quvchilar birlashib bazoq silishga bir fikrimiz o'rtoqlashib qoldi-da. O'rtoqlashgandan keyin bazoq silingandan keyin anandan keyin buni cho'qim xalqimiz ko'rdi. Ko'rgandan keyin buni shu vaqtda shu qizg'inlik, shu bir shundoq bir qizg'inlik yuz bergan shu vaqtlarda butun rejissor bo'lib ketdi, kino ishlaydigan ishlar bo'lib ketdi. Shundoq bir davrga o'tilib qolgan chaqda ko'rganlar shundoq bir bola yaxshi rol oldi ekan deb o'zimizning tirishchilik bilan keldi deb o'ylayman. Shuning bilan anandan keyin boshqa shu vaqtdagi rejissorlar va bizim ishlataylik, bizmi hamkorlashaylik degan shundoq bir qizg'inliklar bilan shundoq yuzinib chiqib qoldik. Buni o'zim men qo'sham. Mening bilishimcha siz shu tunji rol olgan kino Baxtsizlar filmiga deyman. Yo'q, kishilarning yanida bildiganlarning yanida buni tunjisi deb qaraydi. Tunjisi Abay degandek Gulzor Temur muallimniki bizning sinfdagi o'zimiz yozgan ssenariy Muhabbat va nafrat bir kino. Televiziya teatri. Mushining chiqqandan keyin anandan keyin yana bir televiziya teatriga muallim bizni tunishtirib bo'lgandan keyin bu kinoni biz g'ulji qilib oldik. Mening shu chaqda g'ulji tunji qitim berishim. Shu vaqtda shu kinoni ishlatgan vaqtimizda anandan keyin shu Baxtsizlar filmini shu g'uljidagi Yusufjon Qiyim deb bir g'uljanaylik emakdan bir yozuvchisi bor, kasbiy yozuvchisi.
Shu yozganda artist izlayotibdi ekan. Shu jarayonda biz ishlayotgan vaqtimizda mushtaq anglab, mushtaq bir bola kelibdi. Rol elish yaxshi ekan deb shu yerliklarni tanishtirish bilan men izlab kelib, anandan keyin shu kinoga chiqishga sabab bo'lgan. Bu hisobda 3-kino deb tushunaman ko'nglimda. 2003-2004 yil mushtaq bir mezgil. Shu vaqtida mening bilishimcha men to'liq o'tirib maktabda o'qiydigan vaqtimda, bu vaqtida o'qituvchimiz bizga adabiyot darsi o'tdi. Adabiyot o'qituvchimiz ashundoq yaxshi kinolar olsa qo'yib beradi-da sinfda. Andan keyin shu kinoni ko'rib bo'lgandan keyin biz munozara bordik. Shu vaqtida sinfda chiqib tangdan to'liq qizlar degidek hammamiz yig'lab ketgan. Ash rolning ichiga kirib, demakchi o'g'lim Manga ta'sir qilibdi, balkim nurg'un ko'rmalarga shu Hikmat obrazingiz bak ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. O'zingiz chiqqan televiziya filmlar ichida eng muvaffaqiyatli olib qolgan film shu deb qaramsiz? Shundoq. U ssenariyni o'zim qo'limga olib ko'rgan chog'da boshda o'qib, o'zim haqiqatan ta'sirlangan. O'zim rasmiy his qilgandan keyin, andikin bo'ladi ekan deb chiqqandan keyin, qag'in o'zimizning shu tirishchilik bilan, andikin shu rolni ichkirlab tushunib olganligimiz bilan shu mustaq yaxshi natijaga erishdik deb o'ylayman. Andan shu yaqinda sizlarning shu opera teatri Karvan kechiligidimi aytavur bir kechilik Karvan kechiligimi men Ahmeddan ko'rgandim. Buningda siz asosiy rol hisobda shu butun tragediya, komediya hammasini siz bog'laysiz deyman Naqshi bilan. Yana bir qizga. Oq va qora deb ikki obrazniki. Shu vaqtida Naqshi aytganingizni anglab men bu Naqshini biror aytadigan Jumunur Mamat deb o'ylagandim. Endi shu vaqtida endi Karvan teatrining 3-chisi Jo'rat Voyit rejissyorniki yetakchiligida bu 3-chisi kelgan chog'da shundoq bir riyosatchilik tusini shundoq bir obrazga kirishtirib, oq va qora deb shundoq ikki bir obraz bo'lib, buningdagi yaxshi, g'azab, nafrat hammasi shunday bo'lib, shundoq bir bayon shakllik anandan keyin naqshini hamiliq bir ijodiy naqsh qilib, ham shuning ichidagi voqealiklarni naqsh orqali so'zlab shundoq bir bayon qilgan. Men shu aktyorlik kasbida muntazam tarbiyalanmagan, lekin shu kino televiziya to'g'risida mening bilishimcha, shu kinoning muvaffaqiyatli suratga ilinishida, shu muzikaning, shu kinodagi naqsh tekstining munosib intayin cho'ng deb o'ylayman hamda. Shu film qo'yilgandimi, shu filmning naqshini bizning o'g'ilchilik naqshchimiz Shokirjon aytgan shunaqo, shu naqshimi intayin tomoshabinlarning yoqtirishiga erishgan, shunaqo deyman. Shundoq. U kinoninki naqshi 3 naqshi bor. 3 naqshi ham kishilarning yonida hozirgacha shunda bak yaxshi ta'sir bergachga hozirgacha aytilib kelyotdi. Hatto rostga qilsam, menmi hozirgacha shu kinoning nini yeyapman deb o'ylayman. Shu vaqtida ham Shokirjon shu naqshini aytgandan keyin men o'ylayman, o Shokirjon hozirgacha shu kino naqshini aytgandan keyin nurg'un yaxshi afzalliklarga erishdi deb o'ylayman. O'ziningki maxsus plastinkalarni chiqardi, kishilarningki kan xalqimizning yoqtirishiga erishdi. Endi u kinoninki asosligi nima deganda ssenariy, eng muhimi ssenariy yaxshi yozilgan. Ssenariyninki bog'lanishi, kulminatsiyasi, anaqaki oxirlashi, unisiga tragediya nihoyat aniq, ziddiyat to'qinishi nihoyat aniq. Shundoq ziddiyat to'qinish aniq kishining endi ko'rinman bilan ko'rayotgan odam bilan shu kinoning qo'yilishidagi orliqni bog'lay oladigan shundoq bir yaxshi tavlangan bu qalam, endi shundoq bir yaxshi tekstlar bilan yozilgan shundoq bir ijodiyatlar shu asarning yaxshi chiqishi bilan munosabatli. Agar asar yaxshi chiqmasa, kino yaxshi bo'lmasa, men yaxshi naqsh bo'lsam xalqning esida qolmaydi. To'g'ri. Shundaqmi? Shuningga men shu ssenariyaninki o'zininki shundoq bir jarayoni nihoyatda turmushliq, anandan keyin kishilarni shundoq bevosita ta'sir qilganlik uchun, endi aytilgan naqshlarmi shu hissiyot bilan chin bog'langanlik uchun shundoq xalqning esida qoldi deb o'ylayman. Lekin asosligi ssenariy yaxshi bo'lg'achqa naqsha cho'qim belgilik o'rinda o'zininki rolni joriy qildi. Agar ssenariy yaxshi bo'lmasa, balkim u naqshami kishilarning esida qolmaydi. Chiqishi mumkin deb o'ylayman. Albatta, shu ssenariyninki yaxshi yozilishi, rejissorlaringlarning yaxshi yetakchilik qilishi, shuning bilan sizlarga o'xshash aktyorlarimizning yaxshi o'rilishi bilan ko'rmalarning hozirgacha esida bor deb qarayman. Mening bilishimcha, Nurmamat yaqinda Karvan teatrining 3-soni qo'ygan vaqtinglarda siz shu teatrda boshdan oxir riyosatchilik roli, ya'ni shu başdan axır yeşim bulamdı, tragediyamizni bog'lash rolini o'tabsiz. Andan keyin başdan axır naqsha aytasiz, shunaqa naqsha orqali. Shu vaqtida shu nima naq maydonda ko'rib Nurmamat naqshni haqiqatan yaxshi aytadigan deb men o'ylamganda ovozingizning u darajada yuqori chiqadiganini balkim ko'rmalarga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. 2014 mi? 15. 14 deyman. 2014-yilda shu Karvan teatrining 3-bölümü kan xalq ammasiga
sunuldu. Şu vaqtida andan keyin shu riyosatchilik tusini shunday bir oq va qora deb ikki obrazni yaratish orqali buning ichidagi bayonlarni shunday so'zlash ham aytish orqali shunday sungan tomoshabinlarga. Buningki maqsad hamda yangi bir shunday bir xarakterdagi bir kechliklarni shakllantirish. Buning maqsadi shu. O vaqtida naqsh etdik hamda menmo opera teatr ömrüge kirgandan boshlab o'zimning hamda o'sha naqsh etish afzallikim bilan hozirgacha shunday idoradagi rahbarlarimiz, ustozlarimizning qo'llab-quvvatlashi bilan bizga bo'lgan ishonch bilan ketib borman. Abay degandek men kichkimdan naqsh aytdim. Faqat o'zimni hamda montaj etgancha oshkorlab boqmadim. Hamda bunda axborot vositalariga oshkorlab boqmadim. Hamda shunday bir idoraningki, shunday bir afzallikida shunchalik bir naqsh etgan sharoitimiz bo'lg'achqa shu alaylikim bilan o'sha rejissyorlarning qo'llab-quvvatlashiga erishib, shunday naqshini tang olib ketib borman. Bundan keyin taqim tirishima. Buldu yana sizdan shundaq bir ko'rmanlar ham men qiziqadigan bir savolni so'ramoqchi. Sizmi bir yosh tanilgan aktyor bo'lish sifatingiz bilan bundan keyin qanday yaxshi planlaringiz bor? Bundan keyin ko'nglimizda haqiqatan bir yaxshi planlarimiz bor. Mening planim hozircha o'zimga aniq emas. Chunki hozir biz ishlayotimiz shunday bir yaxshi sharoitlarda nurg'un o'zimizning ortiqchilikni joriy qilyapmiz. Hamda hisobda planimni amalga oshirgandek 10 yillik berib ketmadim. Biz hamda san'at yo'lida hamda bir o'milashni tugitib, hamda bir mengishni o'rganayotgan bir boladeklam holatda nurg'un ustozlarimiz va shularning yetakchiligida, shularning bizni parvarish qilishida yana nurg'un oldimiz vazifalarimiz bor. Shu vazifalarni tamomlab bo'lgandan keyin hamda ko'nglimda hamda Uyg'ur teatrchiligida buningdan burun nihoyat shonliq davrni beshni o'tkazib bo'lgan. Mening hamda arzuyim, ham planim balki mush bo'lishi mumkin. Faqat shu yaxshi bo'lgan eng nadir asarlarni yana bir qayta bir qitim o'rinlab, undan keyin hozirgi davrdagi bolalarga bir sunish planim bor. Undan boshqa cho'ng planim yo'q hozircha. Qolgandan undan keyin ketayotgan yo'limiz bilan, niyatlarimiz bilan bir taraf bo'ldi deb o'ylayman. Buldu rahmat. Shu programmamizning oldingi sonlarini balkim sizmi ko'rgan, ishlar deb turaylik, hal deb turam. Balkim programmamizning oldingi sonlarini ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Shu peshqadam ustozlar, kino artistlarimiz, aktyorlarimiz, ham rejissyorlarimiz bilan kinolar orqali suhbat olib beryapmiz. Shu suhbat jarayonida ayni vaqtida shu 88-yillar atrofida bo'lamdi. 80-yillarda shu bizning peshqadam aktyorlarimiz kino ishlagan vaqtda sharoit bek nachar ekan-to'q. Uskunlar hozirgidek ilg'or emas, qatnash hozirgidek yaxshi emas, to'r unchalik taraqqiy qilmagan, uchur aloqa davri hozirgidek bo'lmagan. Shu sharoitda shunday yaxshi asarlar chiqib, hozirgacha biz ko'gidek holatda bizga yaxshi kinolarni qoldirib ekan, lekin hozirmi kinolar bor. Siz Abay degandek shu baxtsizlar filmini o'ynagan vaqtinglarda, shu kinoni ishlagan vaqtinglardami bir qism shunday yaxshi televiziya teatrlar qo'yilgandi. Lekin hozir shu orliqda bir bo'shliq bor. Buning uchun shu yosh aktyorlar bilan, rejissyorlar bilan sizlar qanday tirishchilik ko'rsatib bo'shliqni to'ldirishimiz kerak deb o'ylab baqdinglarmi? O'yladik. Hamda menimcha ham o'ylaydim, men o'yladim, o'rtoqlashib boqqan bizning kasbdoshlar bor. Shu vaqtida siz demoqchi bo'lgan Abaytanqa shu mezgildagi shu bir davr ashnaq mangdi. Keyin hamda Allohdagi bir ishlar ba'zan bir o'zimizningki gapni ochiqon qilsak hamda ba'zan bir iqtisodga taqishib qolgan ishlar bo'ladi. Iqtisod ba'zan yar bermaganlik sababdan nurg'un bizningki texnikalik apardigan mashg'ulotimiz to'xtab qoldi. Buning uchun men bu san'at kasbi o'zining ayt bir ulug' kasb, ham buningga iqtisod yar bergan asosda bu o'zining texmi chilligini, o'zining texmi andan keyin yarqin nuqtasini ko'rsatadi. Iqtisod yar bergan asosda balkim cheklimga uchrab qolishi mumkin. Arliqda balkim shu uchragan yeri balkim iqtisod bo'lishi mumkin. Bundan keyin bizning korxonachilarimiz yo'q, mablag' solgan o'rinlarimiz yo'q. Mushtaq yaxshi hamkorlashgan chaqda mushtaq fikrimizni birga akilib o'rtoqlashgan vaqtimizda menimcha bundan keyingi mushtaq san'at yo'llarimiz texmo taqdim ishib ketish mumkin deb o'ylayman. Bu shaxta biz yaxshi o'ylashyapmiz. Bizning shuni o'ylash vazifamiz bor deb o'ylaysiz. Bizning shu shaxta mushtaq o'ylash vazifamiz bor deb o'ylayman. Nurmamat, unda xussa siz rol olgan kinolar oz emas. Sahnada nurg'un teatrlarni o'ynadingiz. Shu jarayonda sizga alohida ta'sir qilgan
biror ishlar yoki ustozlaringizning yetakchilik qilish jarayoni esingizda qolgan ishlar bo'lsa o'rtoqlashib aytamdiq. Bo'ldi. Shu hamda 2002-yili maktabga qadam qo'ygandan boshlab hozirgacha hamda kasbiy hayotimiz deb o'tsak 14 yil o'tdi. Kasbiy o'makka imtihon berib kirib, naqsh etish afzalligimiz bilan bosh rollarga taqsim qilindik. Buningmi shu bu vaqtlarda bizga ta'sir qilgan nurg'un ishlar bo'ldi. Masalan, G'uncham daramisini o'ynadik, G'uncham daramizda Nurimning rolini oldim. Andan keyin yaqinda Almaxon teatrini o'ynadik, muzikalik teatr. Almaxon muzikalik teatrida bir Asanboy deb bir boyning roli bor. Bu rol asli ustozimiz Adil Mujidga bo'lingan. Adil Mujidga ustozimga bo'lingandan keyin mening rolim boshqa bir rolda hamda. Men bu rolni yaxshi ko'rdim. Chunki Adil Mujid ustozim bu rolni bek yaxshi yaratib etdi. Yaratgandan keyin men bu rolni tabiiy yaxshi ko'rib, o'zimning rolni o'ynab bo'lgandan keyin yonda turib, ustozning o'ynag'ini ko'ratdim. Ko'rib tushgandan keyin oldiga qo'yib, bunda o'ynadim deb do'rab berdim. Maqsadim mush rolni men o'ynayman demoqchi-ku. Men herkes uning rolini menga beradi demayman. Chunki u ustoz meni ko'rib, menga tushgan bo'lsa, u menga cho'qim beradi. Agar men bo'lmasa, tushmasa, u xarakter tushmasa, uni o'ynashning hojati yo'q. Men endi shunaqa bir oldinlarda shunaqa bir puratxon holatimda degandan keyin ustoz Adil Mujid ta'sirlanib, buni rasmiy bilib, mush kasbni yaxshi ko'rganligimni his qilib, meni bir kun chaqirib, mush rolni sen o'yna deb menga berdi. Berganda men endi o'zim hayron qoldim-da, unda bir yaxshi rolni berishning bizga bak foydasi bor. Uning ustiga shunday bir ustozning o'zining rolini bizga bergani, bu hamda idorada altirab bo'lgan ishlar emas. Chunki bizning kasb raqobat intayin kuchli. Mayli yuqori bo'lamdi, to'g'ri bo'lamdi, ustoz shogird degan bilan amal va ish qilib shaxsiyatlik nihoyat chiqsindirilganda, chunki bu san'at o'xshamaydi boshqa kasbga. Shundoq keng qo'shaqliklar berganda men qo'shilib mush rolni o'ynadim. O'ynagandan keyin andigan ustoz menga dedi, deb sen yaxshi ko'rgansan dedi. Faqat bu dunyoda hamma narsa faqat yaxshi ko'rishni o'zi chiqadi. Yaxshi ko'rinmasa, bu o'zi chiqa olmaydi. Hammasi yolg'on, shakllik bo'lib qoldi. Sen shuni yaxshi ko'rganligingdan mush rolni men san berdim, chunki sen tushsa, xarakteringni tushidi. Mush rolni yaxshi o'yna dedi, birga o'ynadik. Masalan, 10 maydon o'ynasak, 5 maydonni ustoz o'ynaydi, 5 maydonni men o'ynayman. Mushtaq hamkorlashib kelib, mushtaq yaxshi yetaklab, mushtaq bir gaplarni qilgan. Qilgandan keyin, anandan keyin menmi ham o'ynagan teatrlarning ichida buxodan chiqqadak hamda yaxshi o'ynadim degan rolim mush shu. Andan keyin Naqshsul Maknoma nurg'un asarlarga chiqdik. Ularning ichida ham asosiy rollar bizga tegdi. Masalan, Tangirtog' muhabbat degan Dilbar Yunuslardan o'ynagan bir muzikalik teatr var. Bunimi bu yil yana bir san'at bayrami bor o'tkazilgan Shanxayda. Buning qapbarimiz, buning bag'andimi cho'qim yaxshi natijalarni qazanib kelmaydi deb g'ayrat qilyapman. Mushtaq rollar boshqa chiqib ham mana emas tirishib ketib borimiz, o'zimizning tajribalar hali yakunlanib qoldi. Mushtaq ustozlarimiz mushtaq gaplar bilan, mushtaq shakllar bilan ishlaymiz. Eng ta'sir qilgan narsam shu Almaxon teatridagi shu rolninki ustozning menga berishi shu arliqdagi jarayon oldi. Nurmamat bugun aytdi, ko'ngillik paranglashdik deb o'ylayman. Balkim ko'raman do'stlarmi, siz haqida, sizning san'at hayotingiz haqidagi uchurlarni anglab nayt xushal bo'ldi deb o'ylayman. Buningdan keyingi san'at hayotingizga texim utuqlar yor bo'lsin. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Qadrli ko'rmanlar, rayonimizning san'at ishlaridan uchur berib kelayotgan san'atkorlarimiz bilan bo'lgan arliqimizni yaqinlashtirayotgan Tangirtog' san'at programmamizning bu soni mishada oxirlashdi. Kelasi programmamizga ko'rishaylik. Xayr xo'sh.